modelimizi ko'pchilik kutayotgan, yani, qidirayotgan A13 modeli telefonimizni ham 13-dir, ham 32 qotarali chiqqan telefonimizni narxi 210 dollar. Yangicha model, yangicha ko'rinish, Galaxy M11 telefon degan. Telefonimizni ham qotirasi 6 dollar. 11 modelimizni 6G28 global adisiyani o'tgan Amerikadan narxi 235 dollar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ko'rganingizdek, telefonlar katta paketli kelgan. Xo'sh, ular narx va parametrlar haqida qisqacha tanishtirib o'taman. Demak, bizda birinchi modelimiz Realme C11 modeli. Telefonimizning qovrasi 2 GB bo'lib, telefonimizning narxi 105 dollar tashkil etadi. Xo'sh, H.com 18 telefoni. Xo'sh, telefonimizning operativ qovrasi 8 GB, hamda 2 GB 16 GB tashkil etadi. Telefonimizning narxi 20 dollar. Xo'sh, yangi modelimiz H.com Spark Go telefoni. Telefonimizda ham ya'ni telefonimiz 2022-yilda chiqdi. Telefonimizning parametri 2G/GB bo'ladi bu ham. Xo'sh, narxi yozilgan bo'lsak, narxi 105 dollar. Keyingi partiyamiz Samsung telefonlari bo'ladi. Samsung telefonlardan boshlaymiz. A03 Korea telefoni, mana shu telefonimizning xotirasi 3G/GB bo'ladi. Telefonimizning narxi 135 dollar bo'ladi. Demek tabii ki ikinci modelimiz A03 S telefonu. A03 S telefonundan iki xil fotoğraf istiyen 13 GB'ki hem de 32 GB'de fotoğraf istiyen nakları 10 dolara satıladı. Demek bu telefonumuzdan fotoğraf 13 GB hem de nak 170 dolar. Hoş ki ikinci modelimiz köpçülük tutuyorken, kalırken A13 modeli telefonumuzdan hem 13'dir hem 32 fotoğraf istiyen telefonumuzdan nak 210 dolar bo'ladi. Xo'sh. Yangicha model, yangicha ko'rinish, Galaxy M11 telefon degan. Telefonimiz ham xotirasi 6 GB. 64 bo'ladi. Xo'sh. Narxi ko'tarilgan bo'lsa 205 dollar bo'ladi dostlar. Keyingi partiyamiz. Dostlar, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Chunki bizning har kunlikdagi mahsulotlarimiz, tovarlarimiz tashlab boriladi. Xo'sh, qidiruvga ekspert uzr sizga chiqib keladi. Şimdi kilit abone olup kayasla ve her gün mündeki yengiliğinde tavarlarını kırıp uğraşla. Redmi telefonlardan geldi. Birinci modelimizde Redmi Top 9A telefonu. 64 GB ise 113 dolar bulmakta. Hem de Redmi Top 9A 32 GB ise 105 dolar bulmakta. Demek ki ilk telefonumuzda Redmi 10A telefonu 32 GB fotoğra hem de 135 dolar. İkinci telefonumuzda Redmi 9C telefonu 64 GB fotoğrafı 132 dolar marka. Redmi 10C modeli 64 GB fotoğrafı 180 dolar marka. Redmi Note 11 telefonumuzda 4G 108 GB fotoğrafı hamda 180 dolar marka. İkinci modelimizde Redmi 10 telefonu 2022'de çıkan modeli 12G 128 GB fotoğrafı Redmi 10 telefonundan nakli 105 dolar bo'ladigan. Demek Redmi Note 10C 12G 64 GB fotoğrafı hamda narxi 105 dolar bo'ladi. 11 modelimizdan 12G 128 global adisiyani o'tgan Amerikadan narxi 235 dolar bo'ladi. Keyingi modelimizda qimmat bo'ladi. Mi 11 Lite telefonu 256 GB fotoğrafı narxi 340 dolar bo'ladi. Dostlar, videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ying. Buni albatta uzr so'rayman. Demak, bizning ekspress savdo do'konimizga YouTube'dan tashrif buyursanglar, sizlarga 5 dollardan skidka beramiz hamda shipolda stikerlar shippinglar ichida bo'ladi. Bemalol tashrif buyursanglar mumkin. Manzil belgilar uchun aski adresini qoldiraman. Demak, xayr, salomat bo'ling. Mana do'stlar, bizning ekspress savdo do'konimizga bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Lokatsiya albatta qoldiraman. Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar.